Assalomu alaykum, YouTube kanalimizda barcha bizni kuzatib turganlarga. Xudo xohlasa, universal дробилка larimizni балансировка chiqarish jarayonidamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumanida. Universal дробилка larimiz mislik, alyuminlik bo'ladi, motor generatorlari. Hop, bularimiz oddiy 220 ga ishlaydi hammasi. Narxlari: alyuminligimiz 2 800 000dan boshlanadi, mislilarimiz 3,5 milliongacha bor. Ho'p, bular tayyor, mana балансировка si chiqqan hozir. Oddiy 220 tok chiqamiz, orqasida bir xilda tok ko'rsatib turadi, avtomat защита si bor. Qolaversa, motorimizni o'zida ham tok ko'rsatib turganlari bor. Ho'p, bosamiz, o'chirish mana shu yerda. Xudo xohlasa, балансировка lari xuddi mana shunaqangi tiniq bo'ladi hammasi. Ho'p, дробилка larimiz tishlari ikki xil bo'ladi: 24talik, hop, 20talik bo'ladi. 20taligimiz маховик ga xuddi mana shunaqangi terilgan bo'ladi, 20ta. 24taligimiz qalin listga bo'ladi, birlik. Ho'p, сетка larimiz o'tqacha mayinlashtirilgan. Bitta сетка miz bug'doyni, makkani donlarini kepay o'ng holatda qiladigan bitta сетка miz, madaniy makkani sotasi bilan yorma holatda qiladigan bitta сетка miz bo'ladi. Uch xil сетка si bo'ladi. Qolaversa, o'zida chiqarilgan сетка si chiqarilsa, ozgina yirikroq chiqadi, mollar bob bo'ladi. Ho'p, пушка li variantida so'rayotganlarga пушка lik og'zi katta variantlari bor. Bularimiz endi to'rtburchak hampali variantlari. Ho'p, hozir ko'pi shu xuddi mana shunaqangi orqasi крючок li bo'ladi. Гайка budli so'raganlar гайка budlik bo'ladi. Mana shunaqangi. Qolganlari xuddi mana shunaqangi крючок lik variantda bo'ladi. Xo'p, endi materiallarimizni ko'rsatamiz. Nimaga narx qimmat? Asosiy joyi qalin стенка lik turba bo'ladi. Qo'limdan ham ko'rishlar mumkin. 0,7, 0,8 стенка turba bo'ladi. Hammasi shunaqangi qalin materialli bo'ladi. Tepalari ham yaxshi sifatli qalin materialga bo'ladi. Yupqa materialdan foydalanmaymiz, xudo xohlasa. O'zini o'zi защита qiladi. Tok ko'rsatib turadi. Motorda ham tok ko'rsatib turadi. Motorlarimiz hammasi shunaqangi yangi коробка dan ochiladi, qo'yiladi, 100% медный bo'ladi. Garantiyali bo'ladi. Garantiyalari hammasini bir oydan garantiyasini beramiz. Olib borib ishlatilgan kundan boshlab bir oy garantiya beriladi apparatlarimizga.